Tillalarni izingdan beraveraman. Hammamizni olib ketib beraman. Mana man va'da beryapman. Bitta tillangga tegmasa, nechta tillang olib qo'ydim hozir, hamma tillalarni qaytarib beraman. Ol narsalarni, bor, ket. Yaxshicha gapiryapman. Apani reklamadan pul olaman, hammasini olib, dadam katta uy o'tkazasiz-ku. Ha? Indaganmi? Nimaga tushunmadim? Kerak emasmi menga? Nimaga pulga o'tkazasan? Nimaga pulga o'tkazasan? Reklamadan olaman-ku pul. San topgan pulingdan ishlatgan puling ko'pligi o'zing ham yeb olasan har safar. Siz mani boqmaysizmi shunda? Men o'zim o'zim. Yo'q, boqaman. Просто man topganim uyga o'tkazib desang-ku, sen topganingdan ko'ra senga ko'p ishlatganman, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha? To'ppa to'g'ri, xotin. To'g'rimi, noto'g'rimi? Ha? Yo noto'g'rimi? Sen topgan pulingdan. Xo'p, man dadang kissasidan olinmay, sani kissangdan olinman man chakishimi? Hayır, man pulim yo'q-ku hozir ketib. Beraman, beraman. O'zim qachon pul ketkazdim man san? Taksiya berasiz siz. Hı? Dadang beradi qolganiga. Mandan nima olmoqchisan? O'zim ishlagan pulim qani yo'q. O'zing aytyapsan, ishlagan pulingdan ketkazgan puling ko'p deb. Ya hozir pul sotib olib man narsa. Yo'q, o'zing aytyapsan-ku, topgan pulingdan ketkazgan pulim ko'p deb. Qanaqa pul, qaysi pul so'rayapsan? Yo, sen ketkazgan pulim debsizmi? Siz men ketkazgan bo'lsangiz, erimligim uchun ketkazamisiz? Navo? Shunaqa. Ikkinchi variant eringligim uchun. Ja bo'lmasam sen topgan pulni ko'pini senga ishlatib bo'lganman man. Man o'zim почти hamma narsamni barter qilaman-ku, kiprigimni. Yo'q, man tortishish niyatim yo'q, xotin, qara. Sen topgan pulingdan ko'ra man sen расход qilgan pulim ko'pmi, ko'p emasmi? Shu gapni eshitsam bo'ldi man. Sen topgan pulingdan shu yoshinggacha turmush ichida senga ishlatgan pulim ko'pmi, ko'p, shuni bilsam bo'ldi man. Oq yo'l yo'g'iga. Ha? Urmayman, mana videoga qarab gapirib o'tiribman. Hı? Qanaqa topgan pulingni so'rab o'tiribsan sen? Rost ketishimga pul kerak-da. Ha, beraman deb o'tiribman ketishingga pul. Ketishingga pul beraman deb o'tiribman. Tillalaring ham orqangdan jo'nataman deb o'tiribman. Nimam tushunarsiz Hozir o'tan? Bor, paket ket. olsam nima paketni to'kib olib o'tiribsiz? A, sani o o'g'riliging esingda yo'qmi? U pul o'g'irlaganing. Borda senda shunaqa xarakter. O'shanga просто ochib qo'yayotibman. Bo'ldi, sekin bor, ketaver, olib borib beraman orqangdan. Tillalar ham mana bekitib olib ketyapsan-ku baribir. O'zing puling olmagansan-ku tillalari. To'g'rimi? Давай, o'sha 200lamachilik etmadan sekin boru, xotin, asabim buzilmay turib, iltimos sendan. Orqangdan jo'nataveraman tillalar. Chop.